O'znikini xayrli tong. Rahmat, yaxshi yotib turding o'zim, o'g'lim. O'zim o'g'lim yaxshi yotib turdilar. Onajon, xullas, G'ulom o'rtamizdagi ozgina yo bu temalarni ko'rayotgandirsiz. Ko'rdim temalarni, bolam. Nima Nima deysiz? qilasan u bola bilan olishib? U bola слабый bo'lsa, san chempion bo'lsang. Kikboksda. Ha, bokslardan medallaring bo'lsa, ularni ko'rganmi o'g'lim? Yo, ko'rmadim. Mani bolam qanaqa bo'lgan, bilasanmi, G'ulom? San слабый san, olishma mani bolam bilan. Voy, o'xshamaydi. Lola nima qiladi aralashib unga? Lola, san bilmaysan mani o'g'limni qanaqaligini. Ey. Nima qilay, oyi, shu vaqtimni ketkazdim. Vaqtingni ketkazma u bilan. Anaqa boksga tushaman deb ovora ham bo'lma. U yo'lingda qolib ketadi, bo'lmaydi. Nima qilsam ekan shu? Yo'q, Shu yo'q, shapaloq berib, bir dars berib qo'ysammikin, nima deysiz? Kelganida bir o'zim oldimda shunaqa qilib qo'ygin, bolam. Bo'ldi, siz oldingizda peshonasiga bir chertaman. Taq qilib qo'ygin.